Yurtimizda inson qadrini oshirish maqsadida har bir sohada tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan bu borada Transport vazirligi ham xalqimiz uchun bir qator qulayliklarni tashkil etyapti. Xususan havo transportida yangi kompaniyalar va yangi reyslar sonini ko'paytirish orqali bu yo'nalishda sog'lom raqobat muhiti shakllantirilib, xalqimiz uchun arzon, sifatli hamda xavfsiz xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Bugungi kunda mamlakatimizda umumiy 16 ta aviakompaniyalar faoliyat yuritib kelmoqda. Ularning 12 tasi xususiy kompaniyalar hisoblanadi. Hozirda milliy aviapark hajmi 70 tani tashkil etadi. Bu esa o'zaro sog'lom raqobatning vujudga kelishiga, aviatsiya tizimining rivojlanishi, xalqimizga arzon va sifatli xizmat ko'rsatishning yaxshilanishiga sabab bo'lmoqda. Tan olish kerakki, bir necha yil avval yo'lovchilarda tanlash imkoniyati bo'lmagan. Bir qator aviakompaniyalar yangi reyslarni yo'lga qo'ygach, mijozlarda narx va qulaylikni tanlash imkoniyati tug'ildi. Transport vazirligi tomonidan bir qator xorijiy mamlakatlar aviatsiya ma'muriyatlari bilan uchrashuvlar, muzokaralar o'tkazilmoqda. Muzokaralar natijasiga ko'ra parvozlar geografiyasining hajmini oshirish bo'yicha kelishuvlarga erishilmoqda. Shulardan biri 2023 yil iyun oyida Turkiya bilan o'tkazilgan bo'lsa, parvozlar hajmini biz 28 tadan 72 taga oshirgan bo'lsak, har bir tomondan dekabr oyida Saudiyana Riyod shahrida o'tkazilgan ICAO'ni ICAN 2023 forumida 162 ta mamlakatlar qatnashdi ushbu forumda. O'zbekiston ushbu forumda qatnashib turgan bir qator Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirligi, Kanada, Bangladesh hamda yana boshqa bir qator mamlakatlar bilan muzokaralar o'tkazildi. Ushbu yo'lga qo'yilayotgan aviaqatnovlar birinchidan xalqimizni uzoqni yaqin qilish bilan bir qatorda turizmni yanada shakllanishiga va yanada oldinga qarab ketishiga zamin yaratadi. Ana shunday aviakompaniyalardan biri Humo Air kuni kecha Xorazm viloyati Urganch shahriga ilk parvozni amalga oshirdi. Undan tashqari kompaniya butun mamlakatimiz bo'ylab aviareyslarni yo'lga qo'ymoqda. Havo transport sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar sabab avvalo ichki turizmning rivojlanishi, qolaversa tashqi va ziyorat turizmiga bo'lgan talabni ham oshishiga sabab bo'ladi. Muhiddin Ergashev, Hojiakbar Ibodullayev, Bahodir Quralboyev, Hudud informatsion dasturi uchun.